Uf, вообще semirib ketdim, borku, qaragin. Hozir o'ylaydi men. To'xtangda. Блядь, nima qilsak ekan, a? Ahvolimni. Ertadan dieta boshlayman. Yo'q, o'rtoqlar, bu ozg'inlar semirib ketdim deb kompliment eshitgisi keladimi? Nechi kilosan? Nechi kilosan? 60. Ha, 100 kilolik odamdan ham semirib ketdimmi deb so'raydimi? Ha, nima xohlashadi bu ozg'in Qaragin, qo'l. qizlar? Yuzi to'la. To'q bor edi menga o'zi ertalab 6dan ovqat yebdi. Ertalab uxlamasdan ovqat yedim. Qara, hozir hech narsa yemasam, ertaga yotaman. Qo'l boshqa yeyman, kivi yeyman. Ozmaysan baribir. Nimaga? Shunda semirasan ertaga. Ozmaysan, Nargiza. Qancha non tiqib tashlading? Mening ozgim chiqyapti. 4 kilo, 5 kilo ozsam edi. Shartob bilan limon iching. Что можно делать? Aytinglar menga, nima qilay? Yoki bunday do'stlikni yig'ishtiraylik. Bildik, endi siz ko'tarilibsiz, do'stim. Biz faqir bo'lib qoldik sizning ko'z oldingizda.